Assalomu alaykum, mutasaddi tashkilot rahbarlari. Bu video murojaatimizni Andijon viloyati Sharxon tumani Nazar Mahram mahalla fuqarolar yig'ilgan qarashli qo'rg'onchi ko'chasidan olib boryapmiz. Bu ko'chamiz eski muhtoj ko'chasi deb ataladi, ko'pchilik biladi. Bunda mana ko'rib turganingizdek ahvol. Ko'chamiz musor tashlaydigan joyga aylanib ketgan, yana tashlaydigan joyga. Nihoyatda ayanchli ahvolda. Bu ko'chada kunda ertalabda yuzlab minglab odamlar o'qishga, ishga qatnaydi. Ushbu ko'chamizni mana mahalla va qolaversa homiylar yordamida shaharlashtirilgan ishlar olib borilgan. Shunga qaramasdan shaharlar mana qattiq serqatnov bo'lib, bitta yiyilib yaroq holatga kelgan. Qolaversa yog'in chachan kunlarda yosh bolalarimiz esa qiynalyapti, bu yerda yomg'ir loyga aralashib yurish imkoniyati bo'lmay qoladi. Mana ko'rishingiz mumkin, mana axlatlar tashalib, bunda nima qilib odamlar yaroqsiz holatga kelgizib yuborgan bu ko'chani. Sizlardan iltimos, shu ko'chaga bir kelib obod mahallaga aylantirishda o'z yordamlaringizni ayamasligingizni iltijob qilamiz. Bu ko'chamiz yana bir narsa, ikkita mashina biriga qarama-qarshilikda kelib qolsa bir-biriga zo'rg'a yo'l beradi. Sig'maydi ikkita mashina. Qolaversa yaqinda mana motorlar zovurga ontarilish ishlari olib borilyapti. Mahalla o'zi turpoq to'kib sal kengaytirish ishlarini olib borgan, lekin bunga bir kuchi yetmayapti. Mana bu axlatlarni ko'rib o'zingiz xulosa chiqarib olishingiz mumkin. Nihoyatda xunuk. Nechta odamlar bu yerdan ertalab maktab, bog'cha ishlariga o'tishdi.